Ushbu davlatlarga eksport qilishda Alibaba savdo do'konini juda ham bizga naf tegdi. Qishloq xo'jalik mahsulotini yetishtiruvchi, nafaqat fermer bo'lishi, ya'ni O'zbekistonda mavjud bo'lgan eksportyor korxonalar o'zlarida mavjud bo'lgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini o'sha platforma orqali reklama qilishi mumkin. Tuman hokimligining tashqi savdo iqtisodiyot bo'limi tomonidan yaratilgan Thailand District Companies Alibaba sayti orqali mijoz topish imkoniyatlari berilgani sababli ancha bizga qo'l keldi. Tashqi bozorda yangi xaridorlar topish va hududlarning eksport hajmini zamonaviy yo'llar bilan oshirish maqsadida mahalliy hokimliklar ichida birinchilardan bo'lib Toyloq tumanida yangicha yondashuvga asoslangan yangi profil tashkil qilindi. Endilikda Toyloqdagi fermer tadbirkorlar dunyoning yirik onlayn do'koni Alibaba orqali mahsulotlarini bemalol jahon bozorida sotish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Toyloqda tuman hokimligining investitsiyalar va tashqi savdo bo'limi tomonidan yaratilgan ushbu profil manzilida fermer xo'jaliklarda yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari va ularning ma'lumotlari joylashtirilib boriladi. Hamkorlar bilan muloqotlar tashkil qilinadi. Thailand District Companies profil yaratilib, ushbu profilda tumanimizdagi eksportyor korxonalarimizning mahsulotlari, narx va mahsulot turi joylashtirilib, har bir korxonaning bugungi kundagi ombordagi bor mahsulotlar zaxiralaridagi mahsulotlar joylashtirildi. Joylashtirilgan mahsulotlar bir xil dizayn ko'rinishida joylashtirilib, ya'ni mijozni o'ziga jalb qilish qobiliyatiga ega. Ko'rishimiz mumkin, mayiz mahsuloti, mosh mahsuloti, dukkakli mahsulotlar va xul mevalar joylashtirilgan. Mazkur profilning yaratilishi bilan tumandagi bir qancha fermer va tadbirkorlar allaqachon ushbu manzilda mijoz topishga, o'z mahsulotlarini jahon bozorida sotishga erishmoqda. Misol uchun eksportyor korxona sanalgan Muzaffar va Shahnoza Nuriddinovna fermer xo'jaligi Alibaba saytida Gold Supplier azolik profilini ochish orqali Braziliya, Xitoy, Rossiya va boshqa davlatlardan yangi hamkorlar topib, o'z mahsulotlarini eksport qilmoqda. Pandemiya sharoitida mijoz bilan to'g'ridan-to'g'ri yuzma-yuz uchrashish imkoniyati mavjud emas. Shu sababli bizga juda ham qo'l keldi bu savdo do'koni, ya'ni o'zaro elektron pochta, ijtimoiy tarmoqlar orqali bog'lanib, ular bilan biz shartnomalar tuzamiz muayyan miqdorda. Mana hozir to'rt xil turdagi tovar bilan biz shartnoma tuzib, o'shalarni eksport qilish jarayonini amalga oshiryapmiz. Braziliya asosan, Xitoy davlatlariga mahsulotlarni eksport qilamiz. Toyloq tumani hokimligi vakillarining ta'kidlashicha, korxonalar mahsulotlarini onlayn savdo do'konlariga joylashtirish orqali eksportni amalga oshirilishining bir qancha afzalliklari mavjud. Dunyodagi eng yirik onlayn xaridorlarga ega Alibaba tizimidan yurtimiz xususiy tadbirkorlari ham foydalana boshlagani, O'zbekistonni jahon bozorida nufuzi oshayotganidan, shu bilan birga yurtimizda innovatsion texnologiyalar, raqamli iqtisodiyot yangi bosqichga ko'tarilayotganidan darak beradi.